O'zing ko'rdingmi? Bilasizki, ochishga ruxsat yo'q. Sen meni shunga ishonar deb o'yladingmi? Sen meni kalaka qilyapsan-a, bola. Kalaka. Sen bilan adabiyot aytishga vaqtim yo'q. Vaqtim yo'q, qoch. Bardam bo'ling. Do'stlari kelsa-yu, kelmasa bolam. Do'stlari kulsa-yu, kulmasa bolam. Do'stlari kelsa-yu, kelmasa bolam. Lekin baribir meni bolam o'lmagan. Tinchlan, inim. Dunyoda ham ishonmayman. Ishonmayman. Meni bolam emas bu. Meni bolam emas. Fayzulla aka. Baytlari sochlari qo'zg'itgan shamol hovlida yursa-yu bo'lam. Yaxshi ko'rgan qizing kelib yig'lasa bo'lsa-yu bilmasa bolam. Yaxshi ko'rgan qizing kelib yig'lasa so'ngra to'y bo'lsa-yu bilmasa bolam. Suratdan chiqolmay o'ltirab zor-zor to'ylar muborakni tinglasa bolam. Suratdan chiqolmay multrab zor-zor to'ylar muborakni tinglasa bolam. Qani meni o'g'lim? Qani meni nuri deydan? Maktuba? Ene. Abdulla, bolam, qaydasan? Meni ukang yoniga olib bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni kenjada ham yoniga olib bor. Samad. Bolajonim, meni ko'zim ko'rmaydi. Sen o'zing yugurib kela qolsang bo'lmaydimi? Kuygan kechalarda uyqum kelmayin. Qilmasa bolam, qiynalgan kechalar uyqum kelmayin. Milt-milt yulduz bo'lib imlasa bolam. Qirashralikdan daraxt eshikdan bolamdek tursa-yu kirmasa bolam. Qaytib kelgan kuningoq to'yingni qilib beraman deb ukangga va'da qiluvdim. Bo'ldi. Tur. Endi meni bolajonimni boshiga olib bor. Tursa-yu, kirmasa bolam. Sahar kosalarga qaymoq to'lsa-yu. Keksaygan bu ko'nglim to'lmasa bolam. Sahar kosalarga qaymoq to'lsa-yu keksaygan bu ko'nglim to'lmasa bolam. Mana qo'limda dur afg'on yulduzing ordenni bolam deb bo'lmasa bolam. Dur qizil yulduzing ordenni bolam deb bo'lmasa bolam. Do'stlari kelsa-yu kelmasa bolam. Do'stlari
kulsa-yu kulmasa bolam. Do'stlari kelsa-yu kelmasa bolam. Axir kimdir bu mutelikka chek qo'yish kerak-ku. Albatta. Albatta. Axir inson qachongacha o'z tiliga, o'z yurtiga begona bo'lib yashaydi? Axir bir kun mas bir kun kelib, inson o'z tilida qo'rqmasdan, hadiksiramasdan gapiradigan kun keladi. Otalar farzandlari uchun qun talab qilishadi-ku.